Qo'qondagi otishmalarda shahid ketgan tugalarimiz, akalarimizning qizilxoni evaziga uylik joylik bir parcha bo'lsa-da yerlik bo'ldi xalqimiz. Umuman Farg'ona fojialari bo'lmaganda o'zbekka yer qayda edi? Ba'zi bir riyokor kimsalar esa biz xalqqa yer berdik, joy berdik, undoq qildik, mundoq qildik deb ko'kragini mushlamoqda. Axir bu yer xalqning o'zini yeri-ku. Sen qayerdan olib kelding bu yerni? Yerga egalik qilishga hech kimning ma'naviy haqqi yo'q. Yer xalqniki, xalqniki bo'lishi muqarrar. Qadim shunday qudum bo'lgan onlarda ahl bo'ling, dono bo'ling o'zbeklar. Ahl bo'ling, dono bo'ling o'zbeklar. Oh,
daryo ko'rikdi xonlar yetsang hamyo daryo ko'rikdi hoyir sotqin bezod daryo ko'rikdi ahl bo'ling dono bo'ling o'zbeklar ahl bo'ling dono I'm